Yil o'tgan sayin tobora suvga bo'lgan talab ortib bormoqda. Bugun hayotni o'zi suvni tejab, undan oqilona foydalanishni taqozo etmoqda. Davlatimiz rahbarining joriy yil 1-aprelida suv resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirish bo'yicha kechiktirib bo'lmaydigan chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida suv tejovchi texnologiyalarni yanada kengroq joriy etish, suvning hisobini yuritish bo'yicha bir qator vazifalar belgilab bergan edi. Toshkent viloyatining Toshkent tumanida bo'lib o'tgan seminar ana shu mavzuga bag'ishlangan. Yig'ilishda suv resurslarini fermerlar orasida qat'iy taqsimlash, maxsus xizmat bilan suv iste'molchilari o'rtasidagi munosabatni yanada rivojlantirish muhimligi qayd etildi. Bugun ananaviy yo'l bilan sug'orishdan voz kechilyapti. Xo'sh, ananaviy bilan tomchilatib sug'orish o'rtasida qanday farq bor? Respublikamizda, nafaqat respublikamizda, balki dunyoda suv tanqisligi juda muammo hisoblanadi. Shu jarayonda suv tanqisligi jarayonida sabzavotlarda ekinlari ayniqsa suvga talabchan hisoblanadi. Lekin shu bilan bir qatorda suv talabini kamaytirishimiz uchun asosiy zamonaviy texnologiyalardan qo'llangan holatda ekishni yoki parvarishlash qilishni tavsiya qilamiz. Ya'ni oladigan bo'lsak, ananaviy usulga nisbatan 50% suv tejovchi bo'ladi. Ya'ni tomchilatib sug'orish tizimini qo'ysak yoki yom qor tizimini qo'llasak. Ya'ni ananaviy usulimizda bitta sug'orishimizga 600 metr kub suv sarflansa, tomchilatib sug'orishimizda ya'ni 50%, ya'ni 300 metr kub suv bir gektarga yoki undan ham kam miqdorda sarflashimiz mumkin. Bu degani bir yil davomida oladigan bo'lsak, 10.000 metr kub suv sarflanadigan bo'lsa, bu degani 3.000 suv sarflanamiz agarda tomchilatib sug'orishda qo'llasak. Seminar davomida suv resurslaridan samarali foydalanishni ta'minlash, qishloq xo'jaligi ekinlarini yetishtirishda suv tejaydigan texnologiyalarni keng joriy etish hamda ularni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratilayotgani ta'kidlandi.